Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va sizlar Elparvar Nurni tomosha qilasizlar. Nima uchun Elparvar Nur? Avvalambor bizni mo'min musulmonlarimizga, birodarlarimizga, musulmonlarimizga atalgan juda ham ko'plab sovg'alarimiz bor va bu sovg'alarni sizlarning uyingizgacha qaysi viloyatdan bo'lsanglar, o'sha viloyatni, o'sha tumanini, o'sha qishlog'ini, o'sha mahallasini, o'sha uyigacha yetkazib berish xizmatlari bilan bildi. Bemalol ko'rishadigan narsalarimizni ko'ringlar. Har xil tayyor sovg'alarimiz bor. Xohlaganingizdek qilib yig'ib beradigan variantlarimiz bor. Men sizlarga hozir azgina shundan ko'rsataman. Aytgancha o'rtoqlar, kirib kelayotgan Ro'za-i Ramazon hammangizga muborak bo'lsin va Alloh hammamizni shu ro'zalarni yengilgina tutib o'tib olishimizni nasib qilsin. Qaranglar. Birinchi egzemplyarimizni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu Makka-i Muazzamani kichkina bir ko'rinishi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, uni ichida inshaalloh mana Qur'on kitoblari bilan o'zini dizaynida. Avvalambor bu nafaqat Qur'on soladigan, balki uyingizda bir go'zal shaklda turadigan suvenir sovg'a desa ham bo'ladi. Qo'lda yasalgan ajoyib narsa. Endi qaranglar. Hammasini narxi ko'rib turgan telefon nomeringizga telefon qilasizlar. Telegram guruhimiz bor. Guruhga kirib, narx-navolar bilan tanishsangiz bo'ladi. Keyin qimmatbaho joy namozlaridan, ya'ni kimmidir haqqoniy juda xursand qilamiz degan niyatingiz bo'lsa, mana hamnaqa joy namozlar bor o'rtada. Bu joy namozlarimizning turi ko'p. Kojunli material, undan tashqari juda yumshoq va ertaga ancha yil xizmat qilib beradi. Bularni ko'rsangiz bo'ladi mana. Hamma shaklidan, hamma rangidan xohlagan dizayningizda bor. Keyin arzonroq sovg'a xohlayotganlarga mana hamnaqa ayollarimiz uchun ajoyib sovg'alarimiz bor. Kichkina Qur'on kitob, tasbih va ro'mol. Bu anaqa haqiqiy mushkambarlari bilan. Endi joy namozlarining ham o'rtoqlar turlari juda ko'p. Mana men sizlarga oddiy, men o'zim yoqtirgan bitta dizaynimni ko'rsataman. Bu haqiqatan ham go'zal. Mana. Odam buni ustida namoz o'qisa, ham o'ziga priyatni, ham boshqachada. Men maktab oxiriga yetkazolmayman baribir o'rtoqlar. Xullas, endi qaranglar, joy namozlarini ham aytganimdek turlari juda ko'p. Har bittasini o'ziga yarasha huquqi bor. Xo'p, keyingi ko'rsatilgan narsalarimiz bu tayyor sovg'alar. Tayyor sovg'alarimizni ham ko'rsangiz bo'ladi. Qur'oni Karim, Muhammad sallallohu alayhi va sallam siyratlari, sovun, bu yerda mushkambar, bunaqa tasbih, bu duki, zamzam suvi, ayollar uchun ro'mol, bu yerdan yana boshqa parfyumlari bilan. Polni komplekt tegida istagan dizayningizdagi joy namozlardan qilib beramiz. Xohlasanglar mana hamnaqa go'zalliklardan qilib beramiz. Go'zallik istovchilar uchun deydi. Joy namozlar. Joy namozlarimiz turi ko'p, shu uchun xohlasanglar qalinidan, xohlasanglar ingichkaroqdan qilib beramiz. Bu o'zingizlarning tanlovingizga bog'liq. Kichiklari bor, o'rtoqli ko'rishingiz mumkin. Kichiklar bu ayollar uchun, bu erkaklar uchun. Mana yana erkaklarimiz uchun 33 zikram bor buning ichida, mana o'rtoqda tasbih. Bunaqa tasbih bor, zamzam suvi bor, mana misvoq bor, duxisi bor. Oltin muhandis, sahih hadislar bor, Qur'oni Karim bor. Bu yerda mana yana zamzam suv va buni tagiga mana o'zi asl dizaynni ko'rsangiz bo'ladi. Tagiga mana joy namoz, inshaalloh rangiga mos juda ham chiroyli joy namoz solingan. Mana ham katta, kichkina emas o'rtoqlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana. Bu ham ko'jinli. Ya'ni yerga ham solib, xohlagan joyingizda namozni o'qib ketish imkoniyatini beradi. Sizlar og'rimaydi. Shu yerda nasmagan bitta narsa ko'tarib yuribdilar, chalkash qilib. Aylanib keldim. Mana yana bittasi. Yo'q, mana beraman ushlayman. Mana bismillahirrohmanirrohim. Qur'on kitob mana o'rtoqlar. Ko'rsangiz bo'ladi. Ajoyib ishchada, chiroyli, tillarang.
Bu haqiqiy sovg'a. Odamlarga nima berishni bilmay yurganlar uchun menim uchun bundan ortiq sovg'alar bo'lmasa kerak. Mana aytganimdek, joy namozlarimizni turlari ko'p. Har xil turda joy namozlarimiz bor. Bularni ham ko'rsanglar bo'ladi. Endi yana nima bor deyotganligi, o'rtoqlar, Zamzam suvlari bor. Ularni ham ko'rsataman. Xohlagan miqdoringizda, xohlaganingizcha sovg'alarni ichiga solib jo'natib beraveramiz. Keyin mana mamnaqa sovg'alar bor, ham soat, ham azon aytadi, budilnik. Undan tashqari ichida 30 pora Qur'oni ham bor. Hamma narsani tarjimalari bilan qilib beradi. Bu ham sovg'aga keturadi o'rtoqlar. Bu yerda mana mushkambarlarning turlari bor o'rtoqlar. Hammasi xolisi original, yaxshisi. Bu mushkambarlarimizdan ham ayollarga mos, erkaklarga mos qilib beriladi. Sovg'a jihatidan hozirgi kunda bilsanglar, soatlar qaysi bir moda bo'ladi. Ya'ni mana mamnaqa soatlar bor, ko'rsanglar bo'ladi, qaranglar. Soatlar mana azon aytadi, budilnigi bor. Namoz vaqtlarini aytib turadigan, namlar go'zalliklar bor. Bularning hammasini istalgan sovg'alarning orasiga solib, yetkazib berish imkoniyati bo'ladi, xolisa. Endi tasbehlar masalasida ham bir ko'rsatib qo'ya qolaylik, mana mana shu to'xta. Tasbehlarning ham juda ko'p turlari bor, o'rtoqlar. Oddiy kichkinalaridan ham, hozir ko'chada biz erkaklar ham ko'p ko'tarib yuribdi, to'qolga ushlab olib, unaqalaridan to eng go'zal sovg'asigacha bor. Va elektronik tasbehlar. Keling, bu o'rtoqlar, bu narsa har birta viloyatga yetkazib berish imkoniyati bor. Hammasini xudo xolisa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana bunaqalari ham bor, sovg'ani. Buni ichida mana bismillahirrohmanirrohim. Qur'on o'rtoqlar yana go'zali, go'zal Qur'on. Bunaqalardan ham qilib beramiz. Xullas, istagan turingizdagi istagan sovg'alarni qilib berish imkoniyati bor. Albatta, bu musofirda yurganlar aka-ukalarimiz uchun ham juda qulay. Adresingizga hamma narsani chotki qilib, chiroyli qilib etilgan vaqtiga yetkazib beramiz. Xohlovchilarga mana bunaqa duo tablolari bor. Har xil joyga har xil duolar tayyor qilib qo'yilgan. Masalan, oshxonaga kirganda, hammomga kirganda, hojatxonaga kirganda, yotoqxonada va hokazo va hokazo. Ulardan ham imkoniyat bor. Qo'y terisidan bo'lgan joy namozlar o'rtoqlar, bu eksklyuziv. Bularni ham bir ko'rsatib o'tmasa bo'lmaydi. Qo'y terisidan bo'lgan joy namozlar o'rtoqlar. Mana bu yerda har xil rangi bor. Qadimda payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida mana mana shunaqa joy namozlarni ishlatishgan. Ya'ni qo'y terisidan qilingan joy namozlar ishlatilgan o'rtoqlar. Bu quyonnikidan kamroq u, aslida qo'yniki o'rtoqlar. Ha, bu meros bo'lib qolib ketadigan joy namozlardan ham desa bo'ladi o'rtoqlar. Yillar davomida ertagi boladan bolaga o'tib keturadi. Endi baqvat. Joy namozni ko'rsanglar bo'ladi o'rtoqlar. Juda qalin. Ham qalin, ham chiroyli. Xo'p, endi Qur'oni Karimni bir chekkadan ko'rsatib bersangiz, keyin boshqa kitoblar ham bor, istalgan kitobligini qilib beraveramiz. O'rtoqlar, Qur'oni Karimni tasvirlari, duolar kitobi, payg'ambarimiz siyratlari, kimyoviy saodat, olti muhandis, Shayx Aloviddin Mansurni muxtasar tasvirlari, tafsirlari mana. Qur'oni Karimni qo'lli tafsiri bo'ldi o'rtoqlar. Qissasul Anbiyo bor o'rtoqlar. Mu'minning najoti. Bu yerda mana juda ko'p kitoblar bor. Imminda hozirgi kunda insonlar uchun kerakli bo'lgan sovg'alar desa ham bo'ladi. Shu uchun o'rtoqlar, ko'rib turgan raqamingizga murojaat qilasizlar. Telegram gruppamizni yozib qo'ydik. Telegram gruppaga qo'shilib, istagan narsalarni o'shatdan tanlab, bizga yetasizlar, sizlarga uyingizga yetkazib beramiz, xohlasa. Elparvar Nur sizlar bilan o'rtoqlar.